Ben Lubnan Aysi'den Zoragul İsmail Bulme. Yo'ldashim bilan Azmatjon tunur kavapxonasini echayotgani 13 yil bo'ldi. Sodimiz kundan kunga yaxshi bo'lyapti. Bu qo'y go'shtlari Lubnanning yerlik go'shtlari bo'lib, ta'mi yaxshi. Bu go'shtlarni parchalab bo'lgandan keyin 现在开始磨调料了。现在这调料给慢一点，一个一个放。 Bu bizning yerlik sho'r tunurimiz bo'lib, buningga Lubnanning bindi, o'g'loq, paxlan go'shtlarini solamiz. O'tinda yerlik, tabiiy, shunda ta'mlik chiqadi. Sho'r tuz tunurimizga mana Lubnanning yerlik, paxlan, o'g'loq kebablarini sep bo'ldik. Hozir tunurni yepish olib turyapmiz. Hozir Lubnanning yerlik, paxlan, o'g'loqlarining kebablarini sep bo'ldik. Bu kebabni selim bo'lgandan keyin, tunur nimlab bo'lgandan keyin 2 soatda tunur kebabimiz pishib chiqadi. 我是他哥哥有木斯江。你好，我叫子白带，是他的妹妹。爸爸，那是什么东西？风车，吹风之前转的呢，儿子。我养的很多只鸡，它们很多都出去玩了。